7 mavsum. Boshladik. Men onlayn kiligan ziyan chiqaring, zo'rdartana bor. Ishingizni qiling. O, shey kuchay kutdi qami? Ha, qalaysan? Tak, stop. Kim katta? El nima gap to'xtatdilarmi? El nima kiyanyapsan, maqam? Men o'zingcha aman, yulduz bo'lib ketsam. Aka, xalaqdi men aktyor ko'rsin, hozir kastingni aniqlayapman. O'sha aniqlash, o'sha men chiqishim uchun keldim. Bir hafta oldin oldin so'mka qilding. Kimligimni tanimayapsan shekilli. Topshirganmisiz siz ham? He, garib tanimayapsan. Yarik. Ha, o'tamaksiz. He, zurt uyda kim ishlashini bilasan, meni kimim ishlashini bilasan? Kim? Jabbor akani taniysanmi? Hop. Rustam akanichi? Roshan akani taniysanmi? Yo'q, tanimayman. Gulyasal Xo'jayevanichi? Taniyman. O'shalarning xo'jayini bo'ladi, tushundingmi? Bo'ldi. Davay, bo'pti, ko'ringlar, o'zim chiqaman o'sha ko'rsatdi. Bo'pti, ishingizda javob. Ha? 1000 so'mligi yo'q. Shashlik yemoqchi edim, bo'pti. Hali deganing qara, kishilar kastingga shu odamlar keladi.